Yangiliklardan bexabar qolib ketmanglar. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yangilik keldi. Toza турецкий shimlar. Роскошь firmani shimlari. SSL o'tgan yili mana shular 680 mingdan sotuvdik. Bu yil joyini topdik. Katta assortimentda olingan. Ranglari ham juda zo'r. Ichilari ham sifat qilingan mollar. Hammasi chempioni. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bilasizlar, manzilimizni Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano do'konidan olasizlar. Xo'sh, bularni bu yil mana Lyonlari ham zo'rlari kelgan. Lyonni вообще zo'r, chiroyli ranglari kelgan. Benaxolligi mana. Import, haqiqatdan import bular. Shunaqa narsalar kimga kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Xo'sh. Bularni narxi 680 mingdan sotuvdik. Bu yil 480 ming so'ralyapti. Kelsangiz yana ham tushirib beraman. Lekin doda narsa olasizlar, ishoninglar. Kiyganda o'zinglar maqtaysizlar, man emas. Salomat bo'lasizlar. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizlarga 450 ming so'm. Турецкий toza shimlar. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Ranglari juda ko'p.